Hurmatli chastni radarchilar, sizlarga bitta iltimosim bor. Agarda biz radarga tushsak, iltimos, vaqti-vaqtida jo'natinglar radarlarimizni. Biz hozirgi vaqtgacha tushgan hamma radarlarimni to'layapman. Lekin 2021-yilga chidab bo'lmaydi. Qaysi mashinada tushganman, qayerda tushganman, вообще неизвестно. Men buchi 2022-17 dekabrda tushilgan. 17-chiga men yanvarda ham, fevralda ham tushdim, даже yaqinda GAIga tushganda ham. Men anaqa pravamda hech qanaqa bunaqa jarima yo'q edi. Bo'lmasa meni уже MIBga chiqib ketib bo'lgan narsa bu, уже meni штрафонga olib kirib qo'yish kerak edi mashinam. Как можно так? Hozir menga chiqdi mana mashina qadib. Na rasm bor, nima bo'yicha tushganman, na dalni bor. Na nomeri bor mashinani, hech nima yo'q. O'zingizlardan o'zingizlar xatta jo'natib yuborib, to'laylar deb aytyapsizlar. Nima degani bu? Jo'natsang, vaqtida jo'nat. Anaqa tobiz skidkasi borligida to'lab olinglar. Men yo mani jahlim chiqadigani, bu narsani menga GAIga borib, qanaqa qilib, menda MIBda unaqa SMS kelyapti, qanaqa qilib bunaqa menda jarimalar bor. Men yaqinda ham daj to'ladim, tekshirtirdim, hech qanaqa jarimam yo'q edi, pravamda ham hech nimamda yo'q edi unaqa jarima. Oxirgi marta fevralda oxirida to'ladim hamma radarlarim. Buni qaranglar, sanasini 2022, 17, 12, 2021, 29, 12. Nimaga shu narsalarni vaqtida jo'natmagansizlar, ey? Chastni radarchilar, nimaga vaqtida jo'natmagansizlar bu narsalarni? Endi jo'natyapsizlar. O'sha vaqtida mana mana shu sanada tushganimizda jo'natganinglarda shu xatlarni bizga nima deydi, skidkasi bor vaqtda to'lardik. Sizlarni maqsadingiz skidkasida to'lamasligimiz uchun, to'lolmasligimiz uchun sizlar mana shunaqa qilyapsizlar. Уже bildim bu narsani ham, eshitdim, hamma narsani bilib oldim. Menga hozir fuflo anu xat ko'rsatib, mana jo'natgan shu vaqtgacha menga bu aynan mana shu anaqalardan hech qanaqa xat kelmagan. Men shu vaqtgacha hamma radarlarimni to'laganman. Oxirgi marta fevral oxirida to'ladim. Hech qanaqa boshqa radarim yo'q. Bular u necha yilligi. O'sha vaqtda anaqa qilgan. Может, men o'sha vaqtda to'lagandir manam. Necha yil уже orqadagi narsalarni jo'natyapsizlar menga. Nima tushgansan deb menga hozir ko'rsatyapsizlar misol uchun-da. Может, to'lagandir man, mana log qilib yana to'latayotgandirsizlar.